Sharqiy Turkistonda yon telefonni avtomatik tekshirish detali tarqatildi. Yaqinda Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkistonning markaziy Urumchi shahridagi Uyg'urlar eng ko'p o'ltiraqlashgan Tangritog' rayonida Xitoy tajovuzchilari tomonidan e'lon qilib tarqatilgan bir uqtirishdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari Sharqiy Turkistonda yangicha bir yon telefon detalini yasab tarqatgan bo'lib, barliq aholilarning bu detalni telefoniga tushirib ishlatishi talab qilingan. Va aholi komitetlarning bu xizmatga alohida e'tibor bilan qarab, jiddiy siyosiy xizmatlar qatorida muomala qilishi uqtirilgan. Mazkur tor tozalag'uchi deb nom berilgan bu detal telefonni qashlangandan keyin telefondagi har qanday diniy va milliy tus olgan, xatarlik deb qaralgan mazmunga oid rasm, film, il-kitob va unsillarni avtomatik izlab topadi ekan. Uqtirishda tor tozalag'uchi deb nom berilgan bu detalni barliq yon telefon ishlatuvchilarining birda qo'llanishi talab qilinishi bilan birga, bu detal xatarlik deb ko'rsatib bergan har qanday mazmunlarni birdak telefondan yuvib o'tish keraklik. Agar yuvatmagan ahvolda qattiq bir taraf qilinganligi alohida eskartilgan. Shaharlik komitetining uchun tozalash xizmati ruhini izchillashtirish, unsinni tozalash xizmatini butun rayonni qoplash va odam tozalash, buyum tozalash, iddia tozalash xizmatini umumiylik qanot yaydirish, pokiz tozalash, tozalashni boshqarish, tozalashni umumlashtirish uchun Urumchi shaharlik JX idorasi yonpun sistemasini tekshirilgan maxsus detal tor tozalag'uchini barliqqa keltirib, shahrimizdagi har millat xalqining yonpuniga qachlab o'zligidan tekshirishga sundi. Tor tozalag'uchiga oid uqtirish tuvandigicha. Aholi komiteti tavallikdagilarning tor tozalag'uchini qachlab ishlatishini nazorat qilib, mazkur uqtirishni aholi o'ltiraq rayoni, do'kon, oshxona, savdo saroy, telefon va kompyuter bozori, maktab, kishilar to'pi zich bo'lgan o'rinlarga chaplab, tashviqot qilib, keng xalq ommasining aktiv ishlatib tekshirishiga da'vat qilish kerak. Shaharlik terrorlikqa qarshi unsini tekshirish rahbarlik ishxonasi va JX o'rinlari qachlab tekshirish ahvolini orqa tekshirlik orqali statistika qilib, qarorlik e'lon qiladi.